Halokatli kanal. Yil davomida eng o'tkir muhokamaga sabab bo'lgan Qo'shtepa kanali qurilishi. Transchegaraviy suvlarni boshqarish bo'yicha mintaqamizdagi vaziyatni hammalaring bilasizlar. Suv yo'q. Mintaqani tinkasini quritayotgan suvsizlik. Madagaskarda kun ko'tayapti, boshqa hech iloj yo'q, bu yerdan dehqonchilik qilishning o'zi iloji qolmadi. Sababi suv yo'q. O'zbekcha diplomatiya. Toshkent rasmiylari 1,5 yildan beri Taliban bilan kanal borasida kelisha olmayapti. Bunday loyihalarda barchamiz, ayniqsa Mudofaa vazirligining milliy va islomiy qo'shinlari turibdi, hamda ular buni bor kuchi bilan qo'llab-quvvatlaydilar. Gektarga 50, 60, 70 sentrga qadar uzum bergan bu yerdan. Yaylov bo'lib qoldi hozir.